Joriy yil 6 may sanasining 1 yarmida soat 12:00 ga qadar respublikamiz hududida jami 2887 ta qoida buzarlik aniqlangan. Natijada 677 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarsiz harakatlanishi 372 ta, yo'l patrul xizmati xodimi talablariga bo'ysunmaslik holati 294 ta, karantin qoidalarini buzish holatlari 36 ta, maxsus stikersiz harakatlanish esa 11 ta ekanligi qayd etildi.